Crib. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Rent Pro'ni bugungi обзор ida шлифовка пола и parketi. Bu taxtani шлифовка qiladi. Mana, eski holatini ko'ryapsizlar, mana, краска bo'lib yotibdi. Bu apparat mana o'zini шкурка qo'yiladi, endi 20 talik и грубый tosh qo'yasizlar, keyin undan keyin mana bunaqa o'zini нулевка si bor, нулевка o'tsanglar, ideal holatga keladi. Biza faqat hozir грубый deb o'tganmiz. 220 tokda ishlaydi. Toza турецкий apparat, mana, o'zini бирка sida ham "Made in Turkey" deyilgan. Mana bunisi o'zi балансировка ni ushlaydi, o'ngga, chapga. Motori 2 kilo, 2 kilovat, 220 da ishlaydi. Ballonlar hammasi гелевый и o'zini mana changini yig'adigan mana qopi bor. Hozir yana ishlash protsessida ishladi и qopini mana o'ziga полный yig'di. Bu yoqda mana instruksiyasi ko'rsatib qo'yilgan, qanaqa ishlatish. И mana hozir yana ishlash protsessida ko'rsatamiz. Bismillahi rohmanir rohim. Полный o'zini mana tagini qarab tashlagan bo'ladi. Mana пылесос tiqiladigan joy, mana bu yoqdan chang tortadi и qopga yig'adi. Полный barabanlari ham bor, ремень li. Kimga shunaqa турецкий шлифовка пола, parketa, taxtani yengillamoqchi bo'lsanglar, Rent Pro 27 ga ishlaydi. Доставка xizmati bor. Любой время telefon qiling, yetkazib ko'rsatib beramiz. Taxta шлифовка uncha munchasida yo'q lekin.